Dunyodagi eng katta bozorlardan biri Putian bozori hisoblanadi. Bu bozor 5 ta distriktdan tashkil topgan, ya'ni 5 ta alohida alohida здания dan. Umumiy kattaligi 4,5 million kvadrat kilometr. Tasavvur qilishingiz uchun, 1000 ta futbol maydoniga teng. Bu bozorda 400 ming xildan ortiq tovar dunyoning 200 dan ortiq mamlakatiga eksport qilinadi. Bu bozordan kichik aksessuarlardan uy ro'zg'or buyumlarigacha bo'lgan mahsulotni topishingiz mumkin. Bu bozordan asosan 3 ta sayt orqali mahsulot buyurtma qilsangiz bo'ladi. Birinchisi yiwugo.com, ikkinchisi madeinchina.com, uchinchisi globalsource.com. Agarda ushbu bozorga kelmoqchi bo'lsangiz yoki mahsulotlar bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, sahifamizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Yanada ko'p ma'lumotlar beramiz. Bu videoni Xitoydan оптом mahsulot buyurtma qiladigan do'stingizga yuborib qo'ying.